O'tmishi bor, tarixi boy. Navoiydan olgan chiroy, orzu havas, bunda talay, ona tilim, Alloh tilim. O'zbegimning iftixori, til millatning nomus o. Ardoqlaydi sevib ilim, ona tilim, jonu dilim. Dilim yayrar so'zlaganda, mayiz qalam izlaganda, kundan kunga chiroy ochding, ona tilim, jonu tilim. Madhing dildan kuylay yoshib, ohanglaring qo'shib qo'shib o'rganarman sendan bilim, ona tilim jonu dilim. Yana qayta tug'ilgansan, baxt iqbolga yog'rilgansan, o'lkamizga nur bo'lgansan, ona tilim, a'lo tilim.